Demak, ayollarni gul bilan urarkansiz-da. Ba'zida gullar bilan, ba'zida esa tabassum bilan. Xonim, bilasanmi nima demoqchiman? Bilasanmi? Seni ilk bor ko'rganimda aytdimki, bu qiz shunaqa ajablandimki, bilasanmi, ilgari hech bunday tuyg'uni his qilmagandim hech qachon. Hechammi? Hech. Bunday narsani hech boshimdan o'tkazmaganman demoqchisiz. Agar yolg'on gapirayotgan bo'lsam, mana shu suv tomog'imdan o'tmasin. Yaxshimisiz? Gurdalbey, Gurdalbey, yaxshimisiz? Gurdalbey. Yaxshiman, yaxshiman. Endi yaxshiman. Tomog'imga tiqilib qoldi. Yaxshiman. Suv tiqilib qoldi. Iltimos, o'tir. Yolg'onim bo'g'zimga tiqilib qolay dedi. Ba'zida chidab turolmayman.